Hamma kuladi, lekin ichida boshqa gap. Bir payt non bo'lishgan jigarlar bugun bir-biriga begona. Pul aralashgan joylarda yo'qolib ketdi mehr yana. Akamsan deb yurgan odam orqangdan gap sotar ekan. Ishongan insoning ham ko'zingga tik yolg'on aytarkan. Zamon o'zgardi, odamlar ham. Endi yurak emas, cho'ntak muhimroq. Odam odamga ishonmay qo'ydi, va'dalar havoda qolib ketdi. Qarz olib qaytarmaganlar ko'p, mehr esa pulga sotilib ketdi. Bir dasturxonda kulgan yuzlar bugun ko'chada ko'rishmaydi. Jigar degan insonlar ham endi bir-birini tan olmaydi. Yaxshilik qilsang unutishar, bir xato qilsang eslashar. Senga kerak paytda yo'q bo'lib, ishi tushsa yana kelishar. Ko'pchilik maska taqib olgan, kulib turib zarar beradi. Bugun chin yurakli insonni topish qiyin bo'lib ketdi. Pul topilar, uy ham, mashina ham, lekin singan ishonch qaytmas ekan. Odam odamga ishonmay qo'ydi, hamma o'z foydasini o'ylaydi. Lekin baribir sof qalblilar bu dunyoni ushlab turibdi.